Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bemorimiz bizga 2 yillik farzandsizlik bilan murojaat qilib keldilar. Tekshirganimizda chap tomonlama 2-3 daraja varikotsiyalik aniqlandi. Hozir biz bemorimizda chap tomonlama varikotsiyalektomiyani marmar usulida bajaramiz. Operatsiyani mikroskop yordamida bajaramiz. Bog'laymiz yana. Tomirlar yaxshi kengayib ketgan ekan, ancha. 3-daraja haqiqiy. Mana hozir yana bitta varikotsiyalektomiya operatsiyamizni tugatdik. Tomirlarimizni boyladik, kerakli qon tomirlarini. Yani bir marta qaytarib o'taman, varikotsiyalektomiyani marmar usulidagi operatsiya mikroskop yordamida bajarilishi kerak. Mikroskop bizga nima uchun yordam beradi? Faqatgina kengaygan vena qon tomirlarini topib boylash uchun, arteriya, urug' yo'llari va limfa qon tomirlarini saqlab qolish uchun mikroskop bizga foyda beradi va ishimiz sifatli bo'ladi.